Yaqinda bittasida ko'rdim, xuddi shunaqa pilisos bilan havoda tozalagan, salfetka juda ham kir holatga kelgan. Endi gilamlar eng filtr vazifasini bajaruvchi mato bo'ladi, lekin gilam yuvganidan keyin bu ish bitdi degani emas. Hozir sizlarga xuddi shu eksperimentni gilamni qaytarib ko'rmoqchiman. Xuddi shu salfetka bilan gilamni pilisoslab ko'ramiz, qanchalik kir bo'lar ekan. Hozir nimaga bizda pardoz jarayoni borligi, yuvilgandan keyin faqat yuvilish bilan ish bitmasligini sizlarga natijasini o'zim ko'zim bilan ko'rib hayron qoldim. Biz gilamlarni pardoz qilamiz, pilisos qilamiz, ikkita pilisosdan o'tkazamiz. Nimaga qilinadi bu narsalar hozir ko'rsataman. Mana. Changni ko'ryapsizmi? Mana xuddi shuncha chang yig'iladi. Gilam yuvildi, ming professional shampun bilan yuviladimi, eng zo'r texnologiyada yuviladimi? Baribir ham undan keyin pardozda yaxshilab pilisos bilan tozalamasa, xuddi shunaqa chang bo'lib qolaveradi. Agarda sizga videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying, shuncha mehnat qilib video olyapmiz.